Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz avvalgi darsga bog'liq, yana ham avvalgi darsini puxta qilib olamiz inshaalloh taala. Man haza bu kim? Man haza bu kim? Hazani ana endi yodlamasak ham bo'laveradi, chunki buni yodimizda qolib ketdi deb o'ylayman. Haza mudarrisun bu o'qituvchi. Atajirun haza bu tijoratchimi? La haza mudarrisun. Yo'q, bu o'qituvchi. Xo'p, ana endi bu yerda savollarga o'zimiz mustaqil javob beraylik. Man haza bu kim? Haza mudarrisun yoki tabibun yoki valadun. O'zimiz xohishimizga, lug'atlarimizga qarab yozaveramiz. Haza valadun bu bola yoki haza tabibun qilib davom ettirsak yana ham mukammal bo'ladi. Haza Talibun bu talaba qilaylik mayli. Atajirun haza atadigi tani cho'zamiz. Atajirun haza bu tijoratchimi? La yo'q. Haza mudarrisun. Yo'q, bu o'qituvchi. Atabibun haza bu shifokormi? La yo'q. Haza mudarrisun. Yo'q, bu o'qituvchi. Sonlarni ham yodlab olamiz. 1 2 3 mana 4 5. Amudarrisun haza bu o'qituvchimi? Na'am, ha, haza mudarrisun. Ha, bu o'qituvchi. Yozamiz. Man haza bu kim? Haza valadun bu bola yoki haza talibun bu talaba qilsak ham bo'ladi. Ma haza bu nima? Ana endi hayvonlarga nisbatan ma bu nima? Insonlarga nisbatan man bu kim der ekanmiz. Ma haza bu nima? Ma haza ma haza bu nima? Ana endi tezroq o'qiymiz. Ko'p-ko'p o'qisak shunda tez-tez o'qiymiz inshaalloh. Ma haza bu nima? Haza qittun bu mushuk. Akalbun haza bu kuchukmi? La. Haza qittun yo'q, bu mushuk. Ma haza ana endi o'zimiz javob beramiz. Mana quyidagi kelgan savollarga to'liq javob ber deyaptilar. Ma haza bu nima? Haza kalbun bu it yoki akalbun. Akalbun haza bu itmi? La, haza qittun yo'q, bu mushuk. Adikun haza bu xorazmi? La, haza himarun yo'q, bu eshak yoki haza hisonun yo'q, bu ot. O'zimizga qulay bo'lganini yozamiz. Aqittun haza bu mushukmi? Na'am, haza qittun ha, bu mushuk. Ma haza bu nima? Haza qilamiz, dikun qilaylik mana. Bu xoroz bo'ladi. Xo'p. Ma haza yana ma haza bu nima? Haza baytun bu uy. Ani endi avvalgi lug'atlarni yana beryaptilar. Haza baytun bu uy. A masjidun haza bu masjidmi? La, haza baytun yo'q, bu uy. Baytun uy, masjidun masjid. Ma haza bu nima? Haza baytun bu uy qilaylik. A masjidun haza bu masjidmi? La, haza baytun yo'q, bu uy deymiz. A maktabun haza bu partami? La, haza kursiyun bu yo'q, bu kursi. A baytun haza bu uymi? Na'am, haza baytun ha, bu uy. La yo'q, na'am ha degan. Ma haza ma haza ma'ni cho'zamiz. Bu nima? Haza maktabun bu parta desak ham bo'ladi. Mana bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.